Shuncha mol dunyo topding. Bir sir hisob qilmaysanmi? Ota-oning g'animatdir yoki buni bilmaysanmi? Qachongacha haqiqatdan yuzing burib o'tmoqchisan? Yoshliging ham o'tdi ketdi. Endi gulday so'lmaysanmi? Yoki o'zga nasihatin qulog'ingga ilmaysanmi? Mana 40 ni qarshilading. Ko'zing ochib yumguningcha. Bir nafaslik oraliq bor tug'ilishdan o'lguningcha. Nima savob ish qila olding? Shu yoshingga kirguningcha. Shuncha yotding, g'aflat bosib bir o'rningdan turmaysanmi? Kim biladi? 40 ga kirding. 41 yoshing ko'rmaysanmi? Bu dunyodan o'tgan inson u dunyoga ketadi der. Qiyomatda pullaring emas, zakotlaring o'tadi der. Magar Xudo seni sevsa, seni jannat kutadi der. Qara, qanday zo'r xushxabar. Nahot xursand bo'lmaysanmi? Shunday ekan seni sevgan Allohimni sevmaysanmi? Yig'laysan u dunyo uchun, Alloh uchun yig'lamaysan. Sal aytganing bo'lmay qolsa, yurak bag'ring tig'lagaysan. Qilolmagan sajdang uchun u dunyoda bo'zlagaysan. Tunlar yig'lab gunohing uchun sajdaga bosh qo'ymaysanmi? Hozir kiyar kiyiming bor, erta kafan kiymaysanmi? Qo'rqaman deysan Allohdan, lekin gunoh qilasan-ku. Bir kun berar javobi bor, buni o'zing bilasan-ku. Onangga gap qaytarasan, axir o'zing bo'lasan-ku. Erta bir kun afsus qilib, boshing toshga urmaysanmi? Kim o'ylaydi oxirating? O'zing o'ylab ko'rmaysanmi? Bilmaganing yaxshi islom, amal qilmay o'tib ketsang. Sevmaganing yaxshi seni umid berib tashlab ketsang. Qilgan amallaring bir pul bo'lar, shuni unutmagin. Rozi qilish o'rniga sen otang ko'zini yoshlab ketsang. Bu dunyoda ekkaningni qiyomatda o'rmaysanmi? Shuncha gapdan keyin nahot bilganingdan qolmaysanmi? To'xtat islom, nasihating. O'zing amal qilmaysanmi? She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda Farruh Baratov bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Sezmadingmi sog'onganimni? Qilmadimi shamollar oshkor? Sevolmadim boshqa hech kimni. Men ulardan bo'lganman bezor. Sog'inganman anchadan beri, ocholmadim bir senga dilim. Senga qancha va'dalar berib, o'tkazibman 20 yilim. Ha, to'g'ri, biroz darding ko'p, lek qalbimga qilmaydi ta'sir. Axir qancha azoblar ko'rib, qochqan misol bo'lgan-ku asir. Senga dardlar og'irlik qilar, istasang shu qalbimga ko'chir. Seni bemor yuragim bilan qayta seva olmasam kechir. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda Ozoda Jalolova bo'ldi. Taqdir ekan deysan jimgina, shunday deya o'zing avutib. Na bir dardga bo'lolding davo, ketding faqat ko'nglim sovutib. Taqdir ekan deysan jimgina, bilib turib aybdorliging, menga yetar faqat birgina, bu dunyoda seni borliging. Dilimdagi xat. Bolaligim hali esimda. Meni beg'uborlik paytlari.
ham esimda o'sha guliga sevishimni izhor qilganim. Sizga izhor qilmabman, afsus. Aytay desam, onajon yo'qsiz. Sho'x bo'lganman. Bola bo'lganman. Onam bilgan faqat qadrimni. Yo'qsa sizga aytgan bo'lardim, oq qog'ozga to'kmay dardim. Faryod solib yig'layman so'zsiz. Endi aytay desam siz yo'qsiz. Garchi bo'lgan hammasi sir. Endi aytishdan ham yo'q foyda. Yetarmikin aytsam gaplarim balki qolib ketar shu joyda. Meni dardim sonsiz, sanoqsiz. Aytay desam endi siz yo'qsiz. O'tdi yillar, o'tdi fasllar. Oq oralab qoldi sochimga. Aytardingiz, bolam, nelar tushar hali yigit boshingga. To'g'ri ekan. To'g'ri ekan, onasiz haqsiz. Aytay desam yonimda yo'qsiz. She'r muallifi Islombek Mirzaqulov. Ijroda Mumtoz Begim. Boshlanadi yana sukunat. Kengayadi sog'inchning safi. Menga ishqiy maktublar jo'nat. Tegmayapti surating nafi. Ahvolingiz yaxshimi deysan? So'ng uyalib gapingdan tonma. Senga doim yaxshiman deyman. Bu gapimga sira ishonma. Darddosh deya atayin kimni, seni jonu dilimdan suysam. Meni kechir, yomonligimni ko'zlarimdan bildirib qo'ysam. Boshlanadi yana sukunat. Bola edim, qiziqqon edim. Ne istasam aytar edim men, xafa qilib qo'ysam singlimni, ko'z yoshini artar edim men. Kular edim singlim yig'lasa, yig'loqsan deya atashib, lekin qiziq meni hech qachon yig'latmadi hatto adashib. Olib ketar xayol qa'riga, sarkashimda yo'qolar tartib. Ko'p yig'latdi singlimni hayot, qo'ya olmadim ko'z yoshin artib. O'zgaribdi o'sha o'yingoh. Umrim o'tib ketibdi chog'i. Mening dardim qo'lda sanoqli. Sening darding yo'qdir adog'i. Jon singlima, jon kuyar singlim. Tilovchimsan o'zing bittasan. Men ku dardim qalamga aytgum. Sen dardingni kimga aytasan? Musofirda yurgan o'g'ilga uyda yolg'iz qolgan ona nomidan xat. o'n yil bo'pti ketganingga ham. Kelmaysanmi sog'indim bolam. Ona degan bitta so'zingga xursand bo'lib ketadi onang. Jo'nataymi sizga pul deysam, o'zing kelsang bo'lmasmi bolam? O'lim bilan didorim yaqin. Hal qilolmas uni puling ham. Sezmaysan-da chunki yiroqsan umid degan go'zal tuyg'uni. Tushga kirsang hatto kechalar uyg'onib ketaman uyqudan. Sog'intirma kela qol bolam,
hech bo'lmasa ko'ray to'yingni. Axir sen ham sog'ingandirsan bolaliging o'tgan uyingni. Istamayman, lekin aslida qaytar dunyo hayot qonuni. Bolam meni eslab yig'laysan. Farzandingdan qaytsa bir kuni. Islombek Mirzaqulov. Samarqand viloyatida ota o'zining 3 ta o'g'lining qotiliga aylandi. Ushbu she'r o'sha 3 ta murg'ak qalbga bag'ishlanadi. Osmon uzra ko'tarildi, uchta go'dak fig'oni. Sening yig'ing qamrab oldi butun boshli dunyoni. Shu qiqirlab kulishlaring endi menga ro'yomi? Nega bizni buncha erta tashlab ketding bolama? Qanday shirin eding axir, 3 ta nozik farishta. Hech ko'zimga ko'rinmadi Rahmon guvoh har ishga. Endi otang kuchi yetmas bosh ko'tarib yurishga. Men ko'rmagan azoblarni ko'rib ketding bolama. Endi nima deyman bolam, bir kun borsam yoningga. Jonim 3 ga bo'linarmi payvand bo'lib joningga? Meni deya to'g'ri keldi o'lim yoshlik chog'ingga. Meni deya qancha azob dardlar yutding bolama. Kechir qizim, kechir o'g'lim, ayamadim bola deb. Senga shafqat qila olmadim umrimda bir bora deb. Menga endi 3 qabrdan faryod kelar dada deb. Bu dunyoga qachon kelib, qachon ketding bolama? She'r muallifi Islombek Mirzaqulov, ijroda Ozoda Jalolova bo'ldi. Yana senga. Sen kutgandek sevolmadim men. Lek xayoldan ketmading nari, uzoqlashib ketding o'zing ham, senga yaqin borganim sari. Yetmaganday sochding nafrating, ham gaplaring sanchildi tig'day, yuribsanda endi beparvo, oramizda hech narsa yo'qday. Ha bilmadim bo'lganda qiyin, o'zni qiynab majburlab sevish qiyinmidi yoki boshida menga ko'ngil bermagin deyish. Bildim sevish uchun birovni, kerak ekan ancha o'ylanish, nahot endi senday qizni deb armon bo'lib qolsa uylanish. Muallif Islombek Mirzaqulov. Do'st deganing sotishi mumkin. Begonalar yelga tutadi. Menga ishon, gul yuzim bir kun bular hali o'tib ketadi. Izlarim yo'q ortga qarasam, qaniydi bir ishga yarasam, ko'ksimdagi bitmas yara ham vaqti kelib bitib ketadi. Na zo'rim bor va na bir zarim. Umrim yarim, ko'nglimda yarim. Farzandini quchsa do'stlarim juda qattiq botib ketadi. Kunim qisqa bo'lsa bir tutum. Umrim bo'yi o'zim ovutdim. Balki yerda qolmay tobutim qo'ldan qo'lga o'tib ketadi. Dard yo'lini to'smaydi malham, bir kam emas, bu dunyo ming kam. Chidab oxir ko'nglim ham toshday bo'lib qotib ketadi. Ko'z yoshimni o'zim artmasam, kim artadi boshqa qaytmasam.
buni senga aytmasam boshqa birov sotib ketadi.